Keling, singlim. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kamera kerakmidi? Bundan ham kichikroq bormi? Kichikroqmi? Bor. Qayerga ishlatasiz? Shu yigitimi, gumonim borda, shunga. Запалгами? Ya, shunga. Ha, bor. Скрытый lari. Ko'rinmaydigan variantni so'rayapsiz endi. Bor. Mana shunga o'xshagan variant bor. Bunisi ko'rinib qolmaydi. Yo'q, ko'rinib qolmaydi. O'zini komplektida shunaqa akkumulyator chiqadi. To'liq zaryadi bilan bu 8 soat, 10 soatgacha ishlayverishi mumkin. Akkumulyator bilan ham foydalanaverasiz. Kamerani o'zini bo'lsa ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. Qarang, qanaqa скрытый. Bemalol Qaysi moshinaga biri ham ko'rsatib? moslashsa bo'ladi mana. Shu yerda ko'zchasi bor. Shundan 2 megapikselda bo'ladi ko'zi, aha. Kuzatib yursam bo'ladi. Shu yerdan zaryad qilasiz, yoniga chip tushadi, запись ni ham ko'rsangiz bo'laveradi. Bu orqali akkumulyatorini ulasangiz, kamera 8 soatgacha ishlab beraveradi mana, 10 soatgacha o'zini akkumulyatori ham bor. Kamera Wi-Fi orqali telefonga ulanadi. Wi-Fi bor joylarga qo'yaverasiz, telefoningizga ulab, полный kuzatib yursangiz bo'laveradi. Kamerani o'zi вообще скрытый. Shunaqa holatlar ham bo'ldi. Mashinalarga ham ulab berdik. Mashinada ham bemalol ko'rib yurishadi. Wi-Fi bo'lsa bo'ldi. Shunaqa variantidan bor. Ma'qulmi sizga? Zo'r ekan. Да, давайте olaman shuni. Aha, bo'ldi.